Assalomu alaykum, aziz mijozlar. Mana bizlarda FAF kabinasi обзор ini ko'rsatib beraman. Bu rangi qizil, oqi ham bor. Xohlagan rangingizdan qilib beramiz. Mana bularga e'tibor qilmaysiz. Bular скотч клей i. Hammasi komplektatsiyada. Interkuler, radiator, hamma narsasi bor. Подушка, signallarigacha mavjud. Mana ko'zingni o'yaman degan туманка, mana shu. Ko'zingni o'yaman degan. Состояние si juda zo'r. Oqi ham bor, стальной lari ham bor. Hamma joyi zo'r kabinani. Komplekt holatda ressorlarigacha bor. Mana ichlari, tablolar tiniqligini qarang. Вообще состояние si zo'r. 360 kameralari ham bor. Taxograflari ham bor. Yevropa uchun chiqarilgan bu. Juda состояние si zo'r. Kimlarga shunday yangi sifatli kabinalar kerak bo'lsa, bizga aloqaga chiqaverasizlar. Состояние si juda zo'r kabinalarni olib kelib ham beramiz. Bu hammasi shu yerda mavjud.